Beruniy va boshqa tumanlardagi ilmga chanqoq yoshlar uchun ajoyib yangilik. Endilikda Intellektual Progress xususiy maktabi sobiq Ped kollejining yotoqxona binosida o'zining ikkinchi filialida ish faoliyatini boshlamoqda. Shu munosabat bilan sizga juda ham manfaatli bo'lgan quyidagi takliflarni bermoqchimiz. Ushbu filialimizda siz quyidagi yutuqlarga erishishingiz mumkin bo'ladi. Sizga beradigan birinchi taklifimiz: 0 dan 5 oy ichida milliy yoki xalqaro sertifikatlarga ega bo'lasiz. Sizni bu natijaga chiqarish uchun maktabimizda kuchli va ko'p yillik tajribaga ega ustozlar jamoasi faoliyat yuritmoqda. Ikkinchi taklif: xalqaro IELTS va SAT sertifikatlarini olish orqali dunyoning top yetaligiga kirgan universitetlarga grant asosida o'qishga kirish uchun yetarlicha bilim berishga barcha sharoit va imkoniyatlarni yaratib beramiz va shuningdek hujjatlarni tayyorlab, to'plab jo'natib berishni ham o'z zimmamizga olamiz. Uchinchi taklif: agar sizning uyingiz uzoqda bo'lsa, bizda barcha sharoitlarga ega yotoqxonamiz mavjud. Yotoqxona esa kunu tun nazorat ostida bo'ladi. Ha, aytgancha, sizning fanlarni yaxshi o'zlashtirishingizga qarab, zarur fanlardan milliy sertifikat va IELTSdan kamida 6 ball olishingizga kafolat beramiz. Ushbu filialimizda ta'lim olishni xohlasangiz, hoziroq quyidagi raqamlarga murojaat qiling va o'z o'rningizni band qiling.